Армысыздар, құрметті спорт жанкүйерлері. Бек Спорт YouTube арнасында араға уақыт салып тағы бір видео жүктеп отырық. Бұл жолы Өзбекстанның атақты комментаторы Даврон Файзиевпен сұхбаттастық. Алдымен арнамызға жазылып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Жақында Ташкентте Өзбекстан және Гонконг арасында матч өткен болатын. Бұл Азия аймағы бойынша әлем чемпионатының іріктеу кезеңі арасындағы ойын. Сол кездесуде Өзбекстан құрамасы ірі есеппен жеңіске жетті. Бұл матчқа біздің тілшіміз де барып, сол жақта Даврон Файзиевпен сұхбаттасып қайтты. Қазіргі кезде Өзбекстанның ең танымал комментаторларының бірі, Өзбекстан футбол федерациясы баспасөз хатшысының жетекшісі Даврон Файзиевтің айтары көп екен. Қазақстан футболы туралы, Өзбекстан футболы туралы, одан бөлек Геннадий Головкин мен Канело жекпе-жегіне қатысты да пікірін білдірді. Өйткені Даврон бокс матчтарында жүргізеді. Сонымен қатар ММА-ге қатысты да өз ойлары бар болып шықты. Шахбат Рахмоновтан да ең алғаш сұхбат алғандардың бірі екен. Ендеше қызықты сұхбат болды деп ойлаймыз. Сондықтан арнаға жазылып сұхбат тыңдаңыздар. Тағы бір ерекше айта кететін жағдай, біз ешқандай субтитр аударма жасамадық. Өйткені бұған дейін Қайролла Қамидовтан сұхбат алған кезде қазақ пен өзбек бір-бірін түсінеді. Оған ешқандай аударманың қажеті жоқ екенін айтқан болатын көрермендер тарапынан. Сондықтан біз осы жағдайды ескердік. Сіздерге түсінікті болады деп ойлаймыз. Егер түсініспеушілік өзбекше тілдерін кейбір түсінбей жатсаңыздар, онда араға уақыт салып біз субтитрында енгізетін боламыз. Ең бастысы каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Assalomu alaykum Davron. Bugungi suhbatga rozi bo'lgan uchun minnatdorchilik bildiramiz. Birinchi savolimiz, O'zbekiston futbolining hozirgi ahvoli qanaqa? Assalomu alaykum. Bizni tomosha qilayotgan barchaga, qozog'istonlik do'stlarimizga, futbol muxlislariga. Bugungi o'zbek futboli rivojlanish jarayonida degan bo'lardim. Hozirgi kunda tizimli rivojlanish yo'liga o'tilgan, ya'ni faqatgina milliy terma jamoa emas, balki o'sha bolalar futbolidan tortib akademiyalar faoliyatini tizimga tushirish va kuchaytirish, har bitta viloyatda o'z akademiyasini tashkil qilish va borlarini yanada sharoitlarini yaxshilash, mana shu tomonlarga e'tibor qaratilyapti. Stadionlar, infratuzilma yaxshilandi anchagina. FIFA bilan hamkorlikda, OFK bilan hamkorlikda bir qancha zamonaviy futbol maydonlari barpo etildi. Keyin ommaviy futbolga e'tibor qaratilyapti. Havaskor turnirlar ko'paygan hozir. Har bitta yosh toifasida yil davomida o'tkaziladigan havaskor turnirlar bor. Shuningdek, terma jamoalarning soni oshgan, 19 taga yetgan hozir. Ayollar futbolini ham bunga qo'shishimiz mumkin, futzal jamoalarini ham qo'shamiz va turli yosh toifadagi erkaklar o'rtasidagi futbol jamoalarini ham qo'shadigan bo'lsak, hozirgi kunda O'zbekistonda 19 ta milliy terma jamoa faoliyat olib boryapti. Endi Osiyo futbol konfederatsiyasining ishonchi anchagina katta bizga, chunki oxirgi yillarda juda ko'p yosh toifasida biz Osiyo kuboklarini qabul qildik va yaxshi o'tkazdik, ijobiy feedback oldik OFKdan va FIFA ham bir qancha tadbirlarni bizda o'tkazishga rozi bo'ldi. Bu birinchisi futzal bo'yicha jahon chempionati. Shu yil bo'ladi. Mana darvoqe futzal jamoamiz hozir Osiyo kubogiga tayyorgarlik ko'ryapti va Qozog'iston bilan o'rtoqlik o'yinlarini o'tkazadi aprel oyida. Umuman Qozog'iston terma jamoasi bilan ham biz doimiy aloqadamiz. O'rtoqlik o'yinlari o'tkazyapmiz. O'tgan yil milliy terma jamoalarimiz o'ynadi. Bu yil mana futzal terma jamoamiz o'zaro o'ynashadi, ikkita terma jamoamiz. Yaxshi munosabatdamiz. Ikkita federatsiya o'rtasida do'stona aloqalar o'rnatilgan, yaqin do'stona aloqalar. O'zim ham Qozog'istonning o'sha matbuot kotibi bilan, milliy terma jamoasi matbuot kotibi bilan doimiy aloqadaman, maslahatlashib, ikki tomonlama loyihalarni amalga oshiryapmiz. Bu yil O'zbekiston terma jamoasi Osiyo kubogida ishtirok etdi. Klublar Osiyo Chempionlar Ligasida ishtirok etdi.
mana shu komandalarning ishtirokidan ko'nglingiz to'ladimi? Endi har doim biz g'alabani xohlaymiz, albatta chempionlikni xohlaymiz. Osiyo miqyosida O'zbekiston endi kuchli jamoalar deylik 6 taligida doimiy ravishda va bu safargi Osiyo kubogida jamoaning ichidagi barcha futbolchilar, murabbiylar, shtabi, muxlislar hammamiz chempionlikni niyat qilgandik va xohlagandik va bunga ishonchimiz ham bor edi. Afsuski penaltilar seriyasida bo'lajak chempion Qatarga yutqazib qo'ydik. Endi o'yin davomida ko'rdinglar, baribir O'zbekiston yaxshi o'ynadi. Ikkinchi taymda ayniqsa ustunlikka ega bo'ldi. Ko'plab xavfli vaziyatlar yuzaga keltirdi, foydalana olmadi. Shuning uchun ishtirokimizni 4 bahoga baholagan bo'lardim. 5 baholik tizimda ko'proq narsa xohlagandik, lekin yomon o'yin ko'rsatmadik. Klublarga keladigan bo'lsak, o'zbek klublari Chempionlar Ligasida xuddi o'sha gap, biz ko'prog'ini xohlagan, lekin klublar miqyosida tan olish kerak, hozir Saudiya jamoalari bilan raqobat qilish juda ham qiyin. Yulduzlardan iborat jamoalar, yulduzlar bo'lganda ham oldingiga o'xshab haligi faoliyatini tugatish arafasida turgan, yoshi katta bo'lib yugurmay qo'ygan yulduzlar emas, hammasi normal darajada o'yin ko'rsatyapti. Shuning uchun biz Saudiya klublariga hozir raqobat qilamiz, lekin Qatar, Birlashgan Arab Amirliklari va boshqa bizning mintaqamizdagi jamoalar bilan hozir O'zbekiston bemalol raqobat qila oladi. Osiyo Chempionlar Ligasida Navbahor bilan Nasaf nimchorakda yutqazib qo'ydi. Nima yetmadi deb o'ylaysiz shu? Osiyo Chempionlar Ligasida biz baribir o'sha yuqorida aytib o'tganimdek yulduzli tarkiblar bilan o'ynaganimiz sal jamoalarimizga to'sqinlik qildi, lekin boshqa tomondan olib qaraganda Nasaf Alayn bilan juda yaxshi o'yin ko'rsatdi. Oxirgi sekundlarda g'alabani qo'ldan boy berishdi. Shu Alayn keyin Al Nasrni ham Ronaldo o'ynaydigan, Sadio Mane o'ynaydigan Al Nasrni ham turnirdan chiqarib yubordi, misol uchun. Nasaf esa jiddiy qarshilik ko'rsatdi shu klubga. Navbahorni oladigan bo'lsak, Navbahor Al Ittihadga yutqazdi. Benzema, Kante, Fabinho bular bilan raqobat qilishimiz qiyin edi. Lekin shunda ham ikkala klubimiz tengma-teng kurashdi. Ozgina eng hal qiluvchi pallada o'sha futbolchilar, raqib tarkibidagi futbolchilarning darajasida balki farq sezilib qolgandir, balki tajriba yetishmagandir bizning jamoalarimizga bunday katta o'yinlarda g'alabani tortib olishga. Ikkala vaziyatda ham Navbahor ham Nasaf ham oddiy vaziyatda xatoga yo'l qo'yishdi. So'nggi daqiqalarda avtogol bo'ldi Navbahorda, Nasafda xato bo'ldi. Shuning uchun haligi farqimiz juda katta emas ular bilan, lekin ozgina tajriba yetishmadi. Oxirgi paytda Saudiya chempionatiga Cristiano Ronaldo, Benzema, Mane singari o'yinchilar kelyapti. Bular Osiyo futbolini qanchalik ko'tarishadi yoki bu kommersiy harakatmi? Meni fikrimcha Osiyo futbolini anchagina ko'tarishdi, chunki Chempionlar Ligasiga e'tibor bu yil juda ham katta bo'ldi. Butun dunyo kuzatdi Ronaldo ishtirokini, Benzema ishtirokini. Saudiya chempionati 100 dan ortiq davlatlari translyatsiyasini sotib oldi. Keyin o'sha Ronaldo kelgandan keyin boshqa yulduzlar qiziqib qoldi va Saudiyaga yo'l olishdi. O'zi Saudiya chempionati oldindan kuchli bo'lgan, raqobatli bo'lgan. Hozir esa raqobat yanada oshgan va hozirgi kun kelib Saudiya chempionati, endi Ronaldo aytdi Fransiya chempionati bilan raqobat qila oladi deb. Yo'q, hozircha qila olmaydi, lekin yaqin yillar ichida bu ketishda bo'ladigan bo'lsa, dunyoning eng kuchli 10 ta chempionatlardan biriga aylanishi mumkin. Menimcha Osiyo futboli uchun juda katta plus bo'lyapti bu. Oxirgi paytda o'zbekistonlik futbolchilar chet elga ko'p chiqishyapti. Masalan, Shomurodov Italiyada, Husanov Fransiyada o'ynayapti. Qaysi futbolchilar bilan yaxshi aloqadasiz? Endi biz hamma bilan aloqadamiz, chunki terma jamoa a'zosi ular hammasi. Men esa terma jamoani matbuot kotibiman. Doim aloqada
bo'lib turamiz, gaplashib turamiz, fikr almashib turamiz. Ayniqsa Shomurodov juda ham chuqur fikrlaydigan yigit, doimiy ravishda o'z fikrlarini bildirib boradi. Futbolimiz haqida, umuman Yevropa futboli haqida, Italiya futboli haqida. Abduqodir Husanov hamda Abbosbek Fayzullayev, ular endi yosh hali, ular bilan ukalarimizdek munosabat qilamiz. Ular ham o'sishda davom etishyapti. Yaxshi munosabatlarimiz. Qozog'iston chempionatida ham o'zbekistonlik o'yinchilar bordi. Shahboz Umarov, Jasurbek Yaxshiboyev. Bular haqida qanaqa fikrdasiz? Bular ham juda yaxshi futbolchilar. Shahboz Osiyo Kubogida qatnashdi. Tarkibga jalb qilindi va doimiy jalb qilinadi o'zi yig'inlarga. Endi hozir mana bu yig'inga jalb qilinmadi. Yaxshiboyevga keladigan bo'lsak, u juda ham talantli. Hamma biladi uni talantini. Shu o'zini pokoleniyasi deymiz, o'zini avlodida eng talantlilardan biri. Yevropa futbolini ham ko'rib keldi, Real Madrid darvozasiga gol urdi. Faqat negadir shu bilmadim, sababini ochig'i bilmayman, lekin klublarda murabbiylar bilan munosabatlari ko'pincha buziladi. Unga qanaqadir individual yondashuv kerak deb o'ylayman. Agar unga shu ko'ngliga yo'l topa olishsa murabbiylar, uni potensialini ro'yobga chiqara olishsa, u zo'r o'ynashi mumkin. Ba'zida bo'ladi shunaqa xarakteri murakkabroq bo'lgan futbolchilar, murabbiyga bog'liq bu, uni o'ynata olish yoki o'ynata olmaslik. Hamkasbimiz Xayrullo Hamidov Qozog'iston futboli Osiyoga qaytgan yaxshi deb aytdilar. Derbilar ko'p bo'ladi deb. Sizning fikringiz qanaqa bu borada? Qozog'iston Osiyoga qaytishi bizga yaxshi, O'zbekistonga. Chunki bizda o'sha mintaqamizda Markaziy Osiyoda raqobatbardosh terma jamoa bilan doimiy o'ynash imkoniyati paydo bo'ladi rasmiy o'yinlarda. Hozir o'rtoqliklarda o'ynaymiz, endi ancha yil tanaffusdan keyin mana o'ynadik va ko'rdikki, zo'r o'yin bo'ldi. Bu agar Osiyoga qaytsa doimiy bo'ladi, lekin bu biz uchun yaxshi, O'zbekiston uchun. Qozog'iston uchun yaxshi emas deb o'ylayman. Chunki Qozog'iston endi shuncha yil mana Yevropada sekin asta tajribasini oshirib keldi. Mana bu yil Yevropa chempionatiga bir qadam qoldi. Bir qadam qolganda to'xtadi, afsuski. Play-offdan keyingi bosqichga chiqishi mumkin edi. Mag'lubiyatga uchradi. Juda muxlislik qildik biz ham Qozog'iston terma jamoasiga. Afsuski mag'lub bo'ldi. Ya'ni sezyapmizki, qozoq futbolida Yevropa darajasiga yaqinlashish, to'g'ri, bu tez bo'layotgani yo'q. Hali o'sha elitaga kirmadi, lekin anchagina yaqinlashdi. Keyingi Yevropa chempionatida endi Qozog'iston bilan hisoblashishadi. Har qaysi terma jamoa hisoblashib maydonga tushadi. Va Qozog'istonning UEFAda qatnashishi, meni bilishim bo'yicha, baribir moddiy jihatdan ham anchagina yaxshi rag'batlantiriladi. Rasmiy turnirlarda qatnashish, misol uchun o'sha qozoq klublari Yevrokuboklarda qatnashishdi va UEFA tomonidan o'sha ishtirok uchun ham yaxshi pul to'lanadi. Bu tomonlama ham Qozog'iston futboli uchun bu plyus. O'zbek futboli uchun Qozog'iston OFKga qaytib biz bilan zo'r sherik bo'lib birga rivojlanganimiz yaxshi. Shuning uchun bu savol agar o'zbek futboli uchun deyilsa, shunaqa ma'noda berilsa, o'zbek futboli uchun qaytgani yaxshi. Agar Qozog'iston futboli uchun yaxshimi desangiz, yo'q, Qozog'iston futboli uchun Yevropada qolgani yaxshi. Endi Yevropa Chempionlar Ligasi haqida gaplashsak, bu yil kim favorit? Zo'r jamoalar chiqdi chorak finalga. Har bittasi favorit statusiga mos. Endi agar tanlash bo'lsa, albatta Manchester City eng asosiy favorit deb o'ylayman. Manchester City u yog'iga keyingi eshelonda misol uchun Real Madrid va Bavariyani e'tirof etish mumkin. U yog'iga Barselona va PSG har bittasi favoritdek jamoa. Misol uchun ertaga Barselona yutsa ham, PSG yutsa ham
hattoki Atletico Madrid g'olib bo'lsa ham, Arsenal g'olib bo'lsa ham Chempionlar Ligasida bu narsa wow, surpriz bo'lmaydi. Bu o'ziga yarasha an'analarga ega bo'lgan top klublar har bittasi. Bitta Borussia Dortmund yutsa, men uchun surpriz bo'ladi. Chunki Borussia Dortmundning o'sha eng zo'r paytlarida ham endi agar 90-yillardan u yog'ini oladigan bo'lsak, yutgan paytidan u yog'ini oladigan bo'lsak, nimadir yetishmaganda, u Lewandowski o'ynagan paytlarida ham deylik, Holland o'ynagan, Bellingamlar o'ynagan paytda ham, Klopp bosh murabbiy bo'lgan paytda ham Borussiyaga ozgina nimadir yetishmagan. Hozir unaqa darajadagi yulduzlar deyarli yo'q tarkibda. Endi Sebastian Allerni aytmaydigan bo'lsak, va hozir yutsa men uchun surpriz bo'ladi. O'sha payt yuta olmagan, hozir yutsa. Qolgan jamoalar har bittasi favorit hisoblanishi mumkin, lekin bittasini tanla desa, men City degan bo'lardim. Biz bilamiz, siz futboldan boshqa boksni ham sharhlaysiz. Bu yil Parij Olimpiadasida o'zbekistonlik bokschilar qancha medal olishi mumkin? Oltin medal. Qozoq-o'zbek boksi baribir yuqori saviyada turadi jahonda. Mana o'sha boya futbolda aytgan narsam boksda borda bizda. Ikkita O'zbekiston bilan Qozog'iston, ikkita top terma jamoa doimiy uchrashib, doimiy turnirlarda to'qnash kelgani uchun ikkala jamoa ham bir xil darajada rivojlanib boradi. Va Parij Olimpiadasida ham chempionlik uchun eng asosiy ikkita da'vogar bo'ladi terma jamoalar, bular O'zbekiston va Qozog'iston. Endi nechta medal olishini ayta olmayman. Endi hammamiz o'z vatanimizga muxlislik qilamiz. Men o'ylashimcha, o'sha bitta vaznni hisoblamasa, deyarli barcha vaznda chempionlikka kuchi yetadigan yigitlar bor bizda. Qozog'iston bokschilari orasida kim yoqadi sizga? Menga oldingi agar terma jamoalarni oladigan bo'lsak, Yelosinov yoqardi. Yelosinovga muxlis edim. Afsuski endi o'sha davrda Shahram bilan finalda to'qnash kelib qolishdi. Men Shahramga tabiiyki muxlislik qildim, lekin hattoki o'sha finalda ham taktikani Yelosinov aqlli boks ko'rsatgan. Misol oldinlar Gennadiy Golovkinga muxlislik qilardim. Zo'r bokschilar har doim bo'lgan Qozog'istonda. Endi agar o'sha eng asosiy menga yoqadiganlarni aytsak, Golovkin bilan Yelosinov. Hozir mana MMA bo'yicha ham Qozog'iston yaxshi natijalar ko'rsatyapti. Shavkat Rahmonovni e'tirof etishim kerak. Shavkat Rahmonovga ham muxlisman va undan intervyu ham olganman va o'ylaymanki, u UFC'ning o'z vazn toifasida bo'lajak chempion bo'la oladi. Mana Gennadiy Golovkinni yodga oldik. Yaqinda u Milliy olimpiya komitetining prezidenti bo'ldi. Canelo bilan bahsni ko'rgan, shu haqida fikringiz? Canelo bilan bu boks klassikasidan o'rin olgan qarama-qarshilik bo'lgan. To'g'ri, haligi go'yoki Canelo bu qarama-qarshilikda g'olib chiqqandek bo'lishi mumkin, tarixdan shunday joy olgan bo'lishi mumkin, lekin ba'zi janglarida Golovkin o'ylaymanki kamida yutqazmagan edi. Dastlabki jangda ham Golovkin yaxshiroq ko'ringan edi men uchun. Balki men muxlislik qilganim uchun shunaqa tuyulgandir, lekin meni fikrimcha u Canelodan kam emas. Faqatgina ular uchrashgan payt, ayniqsa oxirida yosh jihatdan Caneloda imkoniyat yuqoriroq bo'lganda, Golovkin yoshi kattaroq bo'lib qolgan, qaysidir joylarida tezlik yetishmagan bo'lishi mumkin. Menimcha bu duelda yaqqol g'olib bo'lmagan. Ular teng edi. Suhbat uchun rahmat, omad tilab qolamiz. Barchaga rahmat, qozog'istonlik barcha sport muxlislariga omad tilayman.